Dostu sizlarga Mike kanalida tavsiya qilaman do'stlar, chunki bu kanal do'stlar juda ham qiziqarli, PUBG yo'nalishida juda ham qiziqarli bo'lgan video chiqmoqda do'stlar. Bu kanalga subscribe. Xo'p, bunaqada qani ko'rish qani nima yozilgan? Kirish mumkin emas. Chota ne real ne, bu qanaqa joy bo'ldi? Kirib ko'raymikan? Hamma yili qani. Nima? Iqbol. Ciao ciao Mr. Cacao. Hayır, yaxshi ishlatilayman. Men ketyapman, ketyapman. Ozgina qoldi menimcha. Hammaga salom, do'stlar. Felix Gamer do'stlaringiz yaxshisizlar. Bugun videomiz sizlarga Minecraft qishloqda yashayotgan davon o'ynab, mazaqdan boshlayotgan hamiz do'stlar joylashmalik biz boshladik. Do'stlar, qarochi men hozir Melissa'dan kelyapman. Nega Melissa'dan kelsan desanglar, qarochi do'stlar, men qaraylar. Kirichim, kechima oyligim oluvdim. Mer okadan, mer buvadan, qarochi hokim buvadan. Undan keyin do'stlar, o'sha kecha olgan bo'lsam, shu bugun pulim o'g'lab ketishdi, kechasi bugun. Foy dedim, bo'lmaydi dedim. O'shanga hozir kechqurun pulim o'g'lab ketishgan, o'shanga hozir men bo'lmaydi dedim-da, hokim buvaga ham aytdim-da, men Melissaga bormasam bo'lmaydi dedim-da, hozir Melissaga ariza tashlab kelyapman, men. Konnichiwa? Men tushunmadim men. Men bu kim? Yetilkanlarsiz? Mana nima desanglar, menda kecha nub kelganda, men qishloqlarga biz anaqa qilmoqchiman deb aytganing, oldingizda nubga kelmoqchi ekan, pro hacker. O'shan kelaverdi, bitta uyini qilib oladi, hali ichida hech nima yo'q. O'shanga do'st, mana hokim bor uylar, potatlashadi, chitter. Mana bu nima? Ey, xonu kim? O'g'il bilan qiz bo'lam, ey xonu. Mana bu yetil. O'g'il bilan qiz bo'lam kini. Rasmiy ol, rasmiy ol. Hamal, bizga taalluqli emas. Bu qatinga qoldi, do'stlar. Umuman tushunmadim men. Men tushunmadim qanaqa qaraq. Ko'chmanman, tushunmadimman, jitir kallasi. Bitta nima qilyapti? Bu qurilgan menimcha. Da, qurilgan bu. Ey, assalomu alaykum. Ey, jitir tog'a, ey, jitir tog'a. A, siz yangi kelgandingiz, kecha kelgandingiz? Yo'q, men kecha kelganman, nima kedi? O'tkinchi nega meni turib oldingiz yo'l o'rtasida? Mana shu vaqtda. Axir bu sizning ishingiz. Ammo mana bunga nima qildi? Mana bu kalla qatinga qo'l bitdi. Buni men qondim. Nima? Chivo? Men uyim oldiga-yu. Nima qildi? Sizga tanaqa emas endi u. Mana bu nechida nima bor? Bilsam bo'ladim. Bu maxfiy. Nega maxfiy? Aytoring, tanish bilishchi endi. Qishor bor, bir qishor tusik baribir. Sanda mashin bor, boshqa tansona. Ha mayli, menga farq yurakim juda qiziq ketdi, buni ishiga qattiq kerak. Qarsa kerak. Hoy, erta ket. Hop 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 hop. Do'stlar, ha mayli, bizdagi farq yo'q. Lekin ichida nima bor? Voy, men derazam yopib qo'yibdi, endi quyosh mana qanday yo'qotadi yotganimda. Ak, yaramas. Ah, yaramas. Anaqa bo'lmay xabala bo'l. Ha mayli, buni qaraman, doimgidek ishlamni davom ettiraman. Xo'p, bunaqada sekin davom ettirsang ham, sekin. Sekin. Hamayli, lekin erkin deshni qilmay aytdi. Bu agrotga bugun men qaramayman. Bu agrotga bugun Iqbol qarish kerak edi. Bugun men mana bu agrotga qarayman. Bugun men shu agrotga qarishim kerak edi, hamayli. Lekin cho'ta xonu jitil gaplar umuman menga yoqmayapti. Qanaqadir narsa bitdi-tutdilami? Nima bizga farq yo'q. Biz ishimizni qilib yuraveramiz. Lekin mana meni pulim o'g'irlagan jinoyat topasiz, o'zingiz biladi. Ana mana deysizlar. Hamma tez ishni qilamiz va oyligim chiqishiga hali yana bir oy bor. Demak, men rejalashtirgan narsalarni ololmayman. Yangi Matiz sotmoqchi edim. Almazlisi skirkere chiqdi. Endi skirkere ham o'tkazib yuborgan bo'ldim hammayla. O'zlar nima gap? Bo'ldim, ketotdan bola choqqala yutirmi, qarachi. Hop, sabzini yemaymiz biz, domga ekamiz. Xo'p, bo'ldi oxirgisi. Va mening ishlarim bugun chaqib tugun, juda qiziq ketdi-man. Chiqib nima borgina? Tushunmadim. Hamma nima qarash ekan? Xo'p, yaxshi. Xo'p, yaxshi ketqazib oldim. Ish, har yopiryapti senga ishdagi. Xo'p, Felix pulni o'g'irlagani bechi bilmadim. Men sizga boraman. Da. Men sizgani yo'q, u xamoqam. Xo'p, uni pullarni hozir o'zim kartaga tez-tez bankka borib o'tkazib borishim kerak. Xo'p, qarashim ko'p juda ham xabari. Ya. Nimani eshitib qoldim men? Tushunmadim. Nima dedi u bacha? Mana pulim o'g'li. Ye, tushunmadim. Yoki menga eshitdimi? Do'sti chudi, men tushunmadim. Bu shunday tushunmadim. Do'st o'zingiz ham eshitdingiz-a?
Demek hazır etti ki Felix bilan o'g'lagan bilgan. Deb pulim o'sha o'g'laganmidi? Voy yaramas. Loygan haqiqiy. Voy. Pulim o'g'labdi. Martinning yetishi bo'ldi shu mana amal. Pulim o'g'labdi mana bu. Kim o'g'ladi san? Men shunga aytsamkina. Yo'q, militsiya ishonmaydi. Do'sa, nega militsiya olmaysan desa, hozir yana bo'lishadi. Dalilingiz bormi deydi. Ayyo bo'lsa, pashol deydi. Mana shunaqa da do'stlar. Hozir sizga ish qurishim kerak. Sekin pulim bersam berarmikin? Juda ahmoqona fikr. Qana sekin. Hamal. Qo'rqoq ketos. Ayo, o'zman Iqbol chaqib keling. Voy, do'stlar. Mart ishi bor ekan. Men kirish eshigi mashet. Dada men kirish eshigi. Qanaqa ishi ko'raman? Qanaqa bo'sh xona yana. Ah, eshigi qana yechak yo'mi? Ochilmayapti, juda qattiq eshik. Kalan ishlatamiz bo'ldi. Kalan ishlatamiz. Ah, kalam. Boshim. Hamal bu yaxshi fikr emas. Nega ochilmayapti bu eshik? Hamal bu elektron eshik. Hamal. Tibiram voy. Tomga nima qildi? Hamal. Qani. Nima? Shevit nima qilib? Tushunmadim. Qani, opana. Xo'p, bitmaydi kirish yo'q. Hammay, ay yaramas o'g'irvatcha. Bitga nima qilib bo'lsam kirishim kerak, do'stlar. Nima qilishlarsiz, qilasizlar. Do'sti topdim. Hozir men uyimda menchi mana bu tom mo'rt bo'lsa, demak bu yerda teshishim kerak men, do'stlar, teshishim kerak. Uyimning kirga bor edi. Buni qarasak ekan, qarang, kirkim yo'q ekan, demak mana bu bilan bussa ham bo'ladi. Hammay, mana shuni biz ko'ramiz bunaqada. Sekin. Pashul tetsuda. Hamal, buni qarasak kim do'stim aytdan biz ko'ramiz buni nima deysizlar? Kommentariyada yozib qoldiring. Uppana chiqib oldik. Endi bu yerdan sekin teshishimiz kerak. Xo'no Ahmad boy ishtir ko'p qolmasin yana. Loy. Buni qarasak ekan qani buni qarasak kim qani aytdan kesib chiqqin sekin chiqqanmiz buni qarasak do'stlar. Xo'p, qarasak. Uxdi. Buzildi. Fuxdi. Tushunmadim. Bu qanaqa joy? Menchi bit ofis bo'lsa kerak. Dar menchi bit ofis, ha, menchi xona jitir ofis. Ofti. Pepsi. O Pepsi chakan, Coca-Cola chakan. Bu ham Pepsi bo'lsa, suv bor, hamali. Mayt kulilar bor ekan men buni. Mayt shkafchasi bor ekan. Kuku demat kompyuter ham bor ekan. Ofti xona kompyuter, hamali. Kompyuter ham bor ekan. Endi pastga tushishimiz kerakmi shunda? Darmiş pastga tushishimiz kerak. Qatdan tushamiz endi. Yoki yashirin izna bormi bu yerda? Hamma qani sekin bunaqa. Cho'ta mana bu blok g'alatimi do'stlar? Men cho'ta menga cho'ta mana bu blok g'alati deb ko'rinyapti hammaydi. Do'stlar, uxti. Uxti. Do'stlar, qani bunaqa sekin qani. Oppa! Opuchki. Opuchki do'stlar, men nima topib oldim? Do'stlar, qani mana Do'da do'stlar, boyagi choy qas ochmagan eshigi mana do'stlar. Demak, bu xona hech kim yo'q ekan mana o'zi tili. Burun joyi. Do'st, mana qanaqa eshik bor ekan. Och ko'raymikina. Menchi hammani menchi mana pulim mashinaga bekitib qo'ygan u. Tadir, lagichni. To'zigi uni yo'q edi do'stlar. O'shanga hokim uy beraman deyatdilar. O'zi yuqiribdi mana ofischa qilib. Demak, uni pullari ham mashinada turadi, ham mana pulim ham mashinaga qo'ygan bo'lish kerak. Menchi lagichni endi eshigini ochiladi. Ha, IQ. Qani mana qarasakni kirib olaychi. Opchki. Demak, mana shu lekin yo'q joy emas, pul bekitish kerak, ahmoq ekan. Shu maytda ko'rinib turibdi teshchira bilan. Xo'p. Ey, pul qani? Opam. Eshik. Ochma. Eshik och deyapman senga. Ha, Felix, javob ketishdi. Men sen bana Rahman o'ylagan buni. Ha. Yo'q, qattin gapirasan esan. Hozir eshikni och, hozir buningchi qattiq qo'yaman. Bu yoqqa eshikni och, deb masenga. Voy, yaramas, nega mahboq, nega buni qildim?